Yoshlar ishlari agentligi Farg'ona viloyati boshqarmasi va nemis tiliga o'qitish markazi hamkorligida Germaniyaga o'qish yoki ishlash uchun bormoqchi bo'lgan yoshlarga til o'rgatish tizimi yo'lga qo'yilgan. Natijada joriy yilning shu kuniga qadar viloyat bo'yicha 700 nafar yoshlar yuborildi. Viloyat delegatsiyasi ularning yashash sharoitlarini o'rganish va yangi hamkorlik kelishuvlariga erishish uchun ushbu davlatda bo'ldi. Farg'ona shahrida nemis tili o'qitish markazi tashkil etilganiga bu yil 3 yil bo'ldi. Shu kungacha markaz olmon yurtining 20 ta turli darajadagi kompaniyalari bilan hamkorlikda ishlagan. Yoshlar ishlari agentligi Farg'ona viloyati boshqarmasi va til markazi vakillarining Germaniyaga bir haftalik safari chog'ida hamkor kompaniyalar soni yana 20 taga ortdi. Mamlakatning turli hududlarida 200 dan ziyod xizmat ko'rsatish korxonalariga ega GFM Group kompaniyasi doimiy hamkorlardan biri. Wir haben in den letzten 3 Tagen für unsere usbekischen Gäste Biz O'zbekistonlik mehmonlarimiz uchun 9 ta korxonani tanlab, ularga tashrif buyurdik. Bu korxonalar qurilish va payvandlash, kimyo, metal quyish, mashina sozlik va elektrotexnika sohalarida faoliyat yuritadi. Biz kelgusi yillarda ham hamkorligimiz bilan juda ko'plab mutaxassislarni Germaniyaga olib kelishni rejalashtirmoqdamiz. Muloqotlarda farg'onalik yoshlarni Germaniyada yuqori ish haqqi va yaxshi mehnat sharoitlarida ishlash uchun yuborish salmog'ini yanada oshirishga kelishildi. Turli xil Ausbildning o'quv markazlarida, kasb-hunar markazlarida, turli xil ishlab chiqarish, xizmat ko'rsatish markazlarida, servislarida bo'lib, eng asosiysi Germaniya tomonidan bizi yoshlarimizdan nima talab qilinayapti? Bularni barchasini guvohi bo'lib qaytdik. Ya'ni maqsad istiqbolda boradigan yoshlarimizni bu talablarni o'zlarida mujassam qilib borishlari. Safar chog'ida Germaniyaning 5 ta hududida mehnat qilayotgan yoshlarning ishlash va yashash sharoitlari o'rganildi. Ish beruvchilar bilan suhbatlashildi. Farg'ona viloyati Quva tumanidanman, hozir 25 yoshdaman. Wegweiser nemis tili markazida nemis tili o'rgandim. B1 darajada sertifikatni oldim va Germaniya Federativ Respublikasining Hochstadt shaharchasida gastronomiya sohasida ish faoliyatimni olib boryapman. Ish vaqtim ertalab soat 6 dan abeddan keyin 14:30 gacha davom etadi. Haftasiga 5 kun ishlanadi. Bu yerda nemislar o'zi qanday sharoitga va qulayliklarga ega bo'lsa, biz ham xuddi shunaqa sharoit va qulayliklarga ega bo'lgan hayotda yashayapmiz. O'quv markazimiz tashkil qilinganda 100 ta o'quvchi bilan nemis tilini o'rgatishni boshlaganmiz. Hozirgi kunda 6 ta tumanda filiallari bor, 4 ta qo'shimcha filiallari bor. 1218 ta hozir nemis tili o'rganuvchilari o'quv markazimizda nemis tilini o'rganishyapti. Yoshlar ishlari agentligi bilan hamkorlikda ishlaymiz. 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarimizni 2-3 oylik xarajatlarni yoshlarimiz o'zlari qoplashyapti. Nemis tilini o'rganishga bo'lgan qiziqishlariga qarab turib, 6 oylik kurs xarajatlarini Yoshlar ishlari agentligi bolalarimizga qoplab berishyapti. 40 dan oshiq kompaniya bilan yaqinda hamkorlikda faoliyat yuritamiz. Mana masalan, Germaniyada Tank und Rast degan xizmat ko'rsatish gastronomiya sohasidagi tashkilot bor. Tank und Rast tashkilotining o'zi o'tgan yilda 200 tadan oshiq talabalarimizni o'zlarining kompaniyalarida ishlatishgan. Galdagi vazifa kasb-hunarga ega Germaniyada ishlash ishtiyoqidagi yoshlarga nemis tilini o'rgatish ko'lamini kengaytirishdir. Uning uchun mazkur til markazi filiallari sonini 10 tadan 19 taga yetkazish harakatiga kirishilmoqda.